Turizm markaziga aylanib borayotgan Qo'qno va Navqiron Samarqand shahri infratuzilmasini rivojlantirish bo'yicha Simetra xorijiy kompaniyasi tomonidan master reja ishlab chiqilgan. Unga ko'ra 41 ta yangi avtobus yo'nalishlari, jumladan 8 ta magistral va 33 ta yetkazib beruvchi yo'nalishlarni tashkil etish mo'ljallangan. Bu orqali shahar avtobus yo'nalishlarining takrorlanish darajasini 40% ga kamaytirish, Samarqand shahriga olib kelinishi belgilangan zamonaviy avtobus va elektrobuslar yangi marshrutlarga joylashtirilishi ko'zda tutilgan. Natijada Samarqand shahrida jamoat transporti xizmatini yanada yaxshilanishiga erishish mumkin. Birinchi bosqichda Xitoyda ishlab chiqarilgan barcha qulayliklarga ega bo'lgan zamonaviy katta va o'rta sig'imli 20 dona avtobuslar keltirildi va viloyat aholisi Samarqand shahriga tashrif buyuruvchi mehmonlarga qulay sharoit yaratish maqsadida temiryo'l vokzalini shahar markazi orqali aeroport bilan bog'lash uchun yangi avtobus yo'nalishi tashkil etilib, zamonaviy avtobuslar joylashtirildi. M3 raqamli Do'stlik mahallasi, Boqiy shahar yo'nalishi esa Samarqand shahri markazini Universitet xiyoboni, Amir Temur maqbarasi, Registon majmuasi hamda yangi tashkil qilingan xalqaro turizm markazini o'zaro bog'laydi. Shu yo'nalish bo'yicha zo'r bo'ldi-da. Borib kelish ham, qatnash ham yaxshi bo'ldi. Avtobus qulayliklar birinchi navbatda o'rindiq ko'p. Hamma bemalol o'tirib ketadi. Eng muhimi elektron to'lov tizimi mavjud. Shu tomoni ko'pchilikka ma'qul kelyapti. Chunki o'zini elektron kartasi orqali to'lab ketaveradi. Bunday qulayliklardan albatta xalqimiz rozi. Yana bir gap, bugungi kunda jamoat transportida shaharning bir nuqtasidan ikkinchisiga eng uzun yo'nalish bo'yicha uzog'i bilan 30 daqiqada yetib borish tizimini yo'lga qo'yish maqsadida Simetra kompaniyasi tomonidan ishlab chiqilgan master rejaga muvofiq shaharning Bo'stonsaroy va Ibn Sino nomli ko'chalarida 5.5 km masofada jamoat transporti uchun alohida yo'laklari tashkil etildi. Darvoqa, o'tgan yil oxirida Xitoydan zamonaviy avtobuslar keltirilib, Samarqand shahridagi ayrim yo'nalishlarda harakatlana boshlagandi. Hozirda keltirilgan mana shunday avtobuslar soni 100 taga yetdi. Yana bir yangilik. 70-chi raqamli Sartepa massivi o'rmon xo'jaligi yo'nalishli 10 ta avtobus qatnovi yo'lga qo'yildi. Mazkur yo'nalishning qatnov masofasi qariyb 17 kilometrni tashkil etadi. Hozir ikkinchi proyektimiz 140 ta. Shundan 100 tasi yana Samarqandga, 40 tasi Kattaqo'rg'on shahrida. Hozirgi kunda 180 ta ishchi o'rin yaratildi. Shu o'rinda aytish kerakki, bugungi kunda Samarqand shahrida 30 dan ortiq yo'nalishda 300 ga yaqin avtobuslar, 2 ta yo'nalishda 20 ga yaqin tramvaylar, 100 dan ortiq mikroavtobuslar yo'lovchi tashish bilan shug'ullanmoqda. Yaqin yillar ichida Samarqand shahrida aholiga transport xizmati ko'rsatish maqsadida to'liq zamonaviy avtobuslar harakati yo'lga qo'yiladi hamda xizmat ko'rsatish sifati va darajasi yanada oshadi.